Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Sog' salomatmisizlar? Navbatdagi manzilimiz Andijon viloyati Ziboskan tumanida. Avtomatik gibrid fason doroza bo'ladi, qoshlari bo'ladi, o'rtada yana tumbasi bo'ladi. Odam kiradigan eshikchasi high-tech bo'ladi. Bu tomonda avtomatika bo'ladi. Qurilishlarni qilishdi, buyurtma Sibson uylari. Aka, sog' salomatmisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Videochi. Yaxshimisiz? Charchamay turibsizmi? So'ngsiz? Andijonda, Ziboskan tumani. Andijon viloyati Ziboskan tumani, Yangi qishloq, Yoshlik ko'chasi. Tan joningiz sog' bo'lsin. Xudo xolasa, bizni Instagramdan ko'rgansizlar, aka? Instagramdan ko'rib, mana buyurtma qilishdi. Xudo xolasa 15 kilo olib kelib o'rnatib ketamiz. Joylari 280 ekan. Yonini ko'taraman dedilar. Ozgina bu yoqda maslahat qilib, mana bu yoqqa chizib. Balandligini 330, tevaga 40 regir quyib beraman dedilar. 330 darvoza, 40 370 jami yasaymiz. Tagini o'sha ko'tarish hisobi bilan. Yoniga 4.7 razmer ekan. Har xil holatlar bo'ladi. Maslahatlashib, razmerini olib, o'lchab beramiz, o'lchashib qo'yamiz. Qo'ldan kelganchalik maslahatimizni beramiz biz ham. Salomat bo'ling, O'zbekiston bo'ylab dastlabki ustunlik xizmatlarimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Aka, rahmat. Salomat bo'ling.